Kanadaga boryapsiz-ku, lekin tajribangiz yo'qmi? Muammo emas. Kanadada shu 4 ta ishga kirish uchun hech qanday tajriba talab qilinmaydi. Birinchi o'rinda zavod ishchisi, factory worker. Konveyerda tayyor mahsulotni qadoqlaysiz. Ishni o'rganish yarim kun. O'rtacha soatiga 18 dan 22 dollargacha. Ikkinchi o'rinda tozalash xodimi, cleaner. Ofislar yoki mehmonxonalarni tozalaysiz. Til bilish ham shart emas. Asosiy ish sifatli tozalash. Soatiga 17 dollardan 20 dollargacha. Uchinchi o'rinda issiqxona ishchisi, greenhouse worker. Sabzavot yoki gullarni parvarishlaysiz. Mavsumiy ish, lekin daromadi barqaror. Soatiga 17 dollardan 19 dollargacha. To'rtinchi o'rinda fermer xo'jaligi ishchisi, farm worker. Tabiat qo'ynida qo'l mehnati bilan ishlaysiz. Tajribasiz, darhol boshlash mumkin. Soatiga 18 dan 21 dollargacha. Bu ishlar Kanadadagi birinchi qadamingiz. Keyingi qismda ish topish 100% kafolatlangan eng kerakli 4 ta kasbni aytaman. Obuna bo'ling.